Halka yaqin qadrdonlar, omonat dunyoda omonmisizlar azizlar. Azizlarim, men bugun Denov tumanidagi Lochin mahallasida joylashgan Cho'poncha go'sht oshxonasidaman azizlar. Bu yerga kelib men juda bir yaxshi miriqib ovqatlar tanovul qildim. Manzilga qiziqayotgan bo'lsangiz, azizlar, o'sha biz yuqorida tilga olgan Lochin mahallasida joylashgan bo'lib, mana bu tomonda 8-avtobazda joylashgan ekan. Mana bu tomon esa Alisher Navoiy nomli ko'cha, ya'ni yo'l o'rtasida joylashgan. Eng qiziqarli tomoni yana bitta narsaki, mana bu yerda azizlar, mashinalar uchun ham avtoturargoh mavjud. Bemalol kelib, bu yerda o'sha avtomashinalaringizni qo'yishga ham, ya'ni joylashtirishga hech qachon qiynalmaysizlar. Yaxshisi, kelingizlar, o'sha taomlar bilan bir tanishaylik. Bu yerga kelib bemalol oilaviy dam olib hordiq chiqarishlaringiz ham mumkin azizlar. Mana bunaqa sharoitlar yaratilgan. Tepadan esa bevosita o'sha salqinlashtiruvchi suvlar tushib turibdi. Mana bemalol bundan ham tanovul qilishingiz mumkin. Ayniqsa azizlar, mana Denov tumanida tayyorlangan bunaqa ko'ngilosha qalampirlar yoki chanqoq bosti ichimliklar ham bor. Dena xohlaganingizdek topiladi bu yerda. Mana Pepsi, qo'y go'shti iste'mol qilmoqchimisiz? Bemalol mana vrach ko'rigidan o'tgan.